Boshlang'ich to'lov bunda Chase Bank orqali olamiz deysa 12820 dollar bilan o'tib ketsa bo'ladi. Aha. Halol nasiya savdo asosida olaman deysa 8900 bilan o'tib ketsa bo'ladi. 8900 bilan qarang, olib chiqib ketsa, darsi shartlari qanaqa bo'ladi uni? 308 sekundda 100 ga chiqadi. 308 sekundda 100 ga chiqadi. Gap yo'q. Bir hisoblayapmiz, shuni ham e'tiborga olmaysiz deganlar. Aytib o'tilgandek, bu yerda turgan hamma mashinani bitta pasport evaziga kelasizlar, o'zlari hech qanaqa sala polni asatgani ko'tarmadi, lekin 2 yil mobaynida menimcha 500-600 tadan oshiq elektromobil chiqib ketdi uje. 500 tadan oshiq elektromobil sotdinglar. 600 tadan oshiq uje. Gap yo'q. Bu uje eslab. Yo'q, jiganlar. Oho, mana sizga hozir kaltini beraman, ichlari bilan obzor qilib beraman. Bitta ko'raylik mashina aka, bitta ko'raylik. Qani, kalt o'zidami? Ochiq mashina. Aka. Xo'p, buni tak boshlang'ich to'lovi 17755 dollar bilan olib chiqib ketsa bo'ladi. Aha. Xo'p, oylik to'lovi endi 13663000 dan boshlanib, hop, stabilni bu to'lov ketadi. Boshlang'ich to'lovni kredit orqali olaman desalar 10300 boshlang'ich to'lov bilan chiqib ketadi. 10300 boshlang'ich to'lov bilan. Hamma xarajat ichiga kiradi. Oylik to'lov. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlarim, o'zimi akalarim. Xudo xolasa do'stlar, tinib tinchimagan Mahmudjon sizlar uchun, kanalimiz rivoji uchun, vatandoshlarimiz uchun do'stlar inomarkalarni ham variantga, narsaga, banka beradigan joydan ko'rsatdik-ku. Ha, GM mini yurmaylik. Inomarkalardan ham ko'raylik, katori GM'ni narxi bilan bir xil turadigan inomarkalardan deganlarga. Do'stlar, bugun Toshkent shahridamiz. Xudo xohlasa sizlar bilan birgalikda GMC Group, ya'ni do'stlar, avtosalon, yangi avtosalon topganman. Biz bundan buyog'iga do'stlar, xudo xohlasa avtosalonlar qidirib yuraveramiz. Inomarka qayerda arzon, GM qayerda arzon? Faqat sizlar uchun xalq minsin deb do'stlar, sizlar uchun moshina qilib video tayyorlashga harakat qilaveramiz. Videomiz boshida aytib o'tib ketay do'stlarim, baribir ham o'tiribsizlar, qayerlar, Instagramda o'tiribsizlar, Telegramda o'tiribsizlar, hali yarim yalang'och qizlarga like bosib, kelini zapal bo'ldi, qaynatasi zapal bo'ldi deganlar o'tkazib like'larni bosib, YouTube'lardan shunaqani ko'rib o'tiribsizlar do'stlar. Undan ko'ra ishdan kelinglar, bitta ko'ringlar do'stlar, pul to'plab yurgan akalarimizga videoni jo'natib, ushbu videoni ko'rib o'tiringlar. Manfaatli xalq uchun olingan bu video, sababi do'stlar, o'zlar bilasizlar, arzon mashinalar qidirib yuraman. Yili yangi bo'lsin, arzon bo'lsin, svejiy mashina bo'lsin deganlarga do'stlar, bugun DMC Group'ga tashrif buyurganmiz. Xudo xolasa bosh to'lov bilan jigarlar arzonidan topib qo'yganman. Do'stlar, hammasini ko'rsataman. Oymoya qanaqa bo'ladi, qanaqa dokumentlar ketadi, barchasiga ma'lumotini sizlarga beraman. Ekrandan yiroqlashmanglar do'stlar, biz sekingina kirib boramiz. Aziz aka, siz bilan ko'rishib bo'lganmiz aka, uje yana bir marta ko'rishib qo'yilik. Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Salomatmisizlar. Aka, bizni obunachilarga videoni boshda aytib qo'ydim-da, bosh to'lov bilan bemalol mashinalarni endi elektromobillarni ham olib chiqib ketsa bo'ladi deb. Bo'ladi, xudo xolasa bemalol qilib bera olamiz. Endi hozirgi kunda nalichamizda tayyor naqd 5 ta elektromobilimiz bor. Xudo xolasa yana yo'lda assortiment naborlar kirib kelyapti. Tushunarli. Aka, videoni boshda bitta savolni beraman sizga, sababi xalq bizni ko'radi-da, bizga ishonadi, bizni ko'rib like'lar bilan poddershka qilib yotibdi-da. DMC Group, ya'ni ushbu avtosalonlar qachon ochilgan? Qachon nima bo'lgan, tashkil topgan? Shoqda bitta ma'lumot berib qo'ying akalarga. Xo'p, bizana avtosalon bundan oldin 2020-yildan beri o'z ish faoliyatini olib boradi. Endi bu brend, bu ko'rib turgan joyingizga 2 yil bo'ldi ochilganiga. 2 yildan beri bu filialimiz ham boshqaramiz. Undan tashqari yana mashina bozoridan ham filiallar. Ya'ni Sergeli mashina bozoridan ham bor filial. Yo'q, yo'q, filialda xohlaysa yengilarni olib chiqib ketsa bo'ladi. Sergeli mashina bozorida istalgan turdagi haydalgan, yengi o'zlariga ma'qul kelgan tanlab olib chiqib ketsa bo'ladi. Do'stlar, nima uchun bu savolni berdim? Sababi o'zlar bilasizlar, DMC Group'da oldin YouTube kanalimni ko'rsatmaganman, birinchi marta ishlashim. Shuning uchun sizlarni o'rningizlarga bu yerga aniqlik kiritish uchun savollarni beryapman do'stlar. Videoni davomida yana qo'shimcha savollarni berib ketaman. Mobodo do'stlarim, sizlarda yana savol tug'ilib bo'lsa, meni xayolimdan ko'tarilib qolsa, baribir ko'rayotganlar orasida mendan tajribasi ko'proq mashina ichida yurgan akalar bor-da, alay qaqshatadigan savollar bo'lsa, bemalol kommentariyga yozib qo'yinglar. Keyingi safar xudo xolasa yana kelsak video qilgan, albatta berib o'tib ketaman. Sababi do'stlar, sizlar Mahmudjon kanali orqali zarar ko'rib qolmasliklar mumkin, qolmasliklar kerak va nima deydi? Haligi bitta sotib turib, bular yo'q bo'lib qolmasligi kerak-da, chunki hozir men sizlarga bosh to'lov bilan va nimaga bankka ham ko'rsataman. Shuning uchun oldindan so'rab boryapman do'stlar. Ekranda nomerlarni qoldiraman, bemalol murojaat qilasizlar va agar telefon qilib olib ketaverasizlar yoki salonga tashrif buyuringlar, shu yerda ichida olib ketasizlar. Qaysi bir mashinadan boshlaymiz aka? Xo'p, bunda birinchi bo'lib
BYD Seal elektromobilimizdan boshlasak. Bunisi? Da, bunimiz. Bo'ldi, beravering. Mana do'stlar. Aka, o'tgan yilgi 2023-yilda agar ma'lumot sizlarda baribir bo'ladi, DMC avtosaloni aka o'rtacha qancha elektromobil, imini elektromobil, nechta elektromobil sotdinglar, xaridorga yetkazib berdinglar? 2 yil ichida lekin hali polniy assatkani ko'tarmadi, lekin 2 yil mobaynida menimcha 500-600 tadan oshiq elektromobil chiqib ketdi uje. 500 tadan oshiq elektromobil sotdinglar. 600 tadan oshiq uje. Gap bu yo'q. Uje eslab qolganimiz. Hali arxiv tutadigan bo'lsa, bu juda katta ma'lumot chiqib keladi uje. Gap so'z yo'q. Nima uchun so'radim? Chunki do'stlar, odamlar uje kelyapti. Instagramda ko'pchilik taniydi. Akalarimiz YouTube'ga oldin video qo'ymagan. Bugun xudo xolosa ko'rdik. Mana keldik YouTube'da ham bundan buyog'iga polni sizlarga ko'rsatamiz. Xo'p, ushbu avtomashina yili necha aka buni? Xo'p, mashinamiz 2023 yil. Aha. Hop, to'liq elektromobil. Hop, bitta zaryadka bilan 700 km masofa bosib bera oladi. Bitta zaryadka bilan 700 km masofa. Zaryadka bilan 700 km yuradi. Orqa balon tortadi, 313 ta ot kuchni tashkil qiladi. Yehe, do'stlar. Bu degani 0 dan 100 gacha 5.9 sekundda siz olib chiqib qo'yadi. 0 dan 100 gacha do'stlar, 5.9 sekundda bemol chiqishlar mumkin akalarim. Ot kuchini eshitdinglar jigarlar. 23 mi buni yili, 4 mi? 23. 23 do'stlar. Nalichida hozir bor bu. Nalichida tayyor. Naqdga 45 ming dollar. Naqd to'lab olib chiqib ketishsa ham bo'ladi. Agar bank orqali qilaman desa, 16650 dollar bilan boshlang'ich to'lov bilan olib chiqib ketishsa bo'ladi. Bosh to'lovi do'stlar 16650 dollar dedingiz-a? Shunaqa. Endi oylik to'lovga keladigan bo'lsa, bizda 2 yil, 3 yil, 4 yil, 5 yil bo'ladi. Endi siz orqali telefon qilgan mijozlar uchun chiroyli skidkalar. Xudo xolasa. Aytgan yilligisiga qarab turib hisob-kitobini anig'ini chiqarib beramiz. Bu dollarda hisoblab o'tgani bugungi kunga kurs bilan. Xudo xolasa. Ungacha dollar kursi tushib qolsa, yana ham arzon bilan olib chiqib ketishadi. Gap yo'q. Hurmatli vatandoshlar, bemalol murojaat qilasizlar. Do'stlar, bitta narsaga kelishib olaylik. Avtomashinalar haqida qisqacha ma'lumot olaman. Sababi do'stlar, salonni ichida 5 ta mashinani ko'rsatishimiz kerak. Tashqarida yana bor do'stlar. Agarda hozir bunga puli to'xtaladigan bo'lsak, videoyimiz 1 soat, 1 yarim soat o'tib ketishi mumkin. Sizlarda ham vaqtingizlar tejaylik, meni ham vaqtimni tejaylikda. Agarda kommentariyaga hozir ko'rsatgan mashinalarimiz ichida monosini bitta to'liq obzor qilib beringlar desa, xudo xolosa Azbekka chiroyli qilib olib narsalar bilan keyingi safar qilib beramiz. Gap yo'q. Aka, qarang, hozir qanaqa dokument kerak ushbu avtomashinani olib ketish uchun? Xo'p, pasport o'zi yetadi va kredit tarixi toza bo'lsa bo'ldi. Ya'ni kredit nomlarida bo'lmasa, bank orqali chiqarib beramiz. Agar kredit nomlarida bo'lib, namunali to'lov qilib borayotgan bo'lsalar, leasing asosida, ya'ni halol narsa savdo qilib chiqarib bera olamiz. Tushunali. Halol narsa savdo bilan mana kreditni nima farqi bor? Shuni obunachilarga bitta aytib qo'ying. Xo'p, halol narsa savdoimizda bankda dilu to'lov har xil ehtimol bilan to'lovingiz kechikdi belgilangan muddatda. Sizga jarima qo'yiladi, ya'ni penya yoziladi. Bu shariatimiz bo'yicha mumkin emas. Halol narsa savdoda mashina bizning nomimizda bo'ladi. Siz bilan baylashamiz. Belgilangan muddatdan to'lovingiz kechikkan holatda hech qanaqa jarima penyalar bo'lmaydi. O'sha to'lovni to'lab borasiz. Tushunarli. Gap yo'q. Menimcha do'stlar, dastasida ma'lumot berildi. Avtomashinani orqa tomonlarini ham bitta ko'rsatib qo'yay sizlarga jigarlar. Orqa tomonlaridan ham Mahmudjon ukam deganlarga mana ko'raverasizlar. Aytib o'tilgandek. Oylik to'lovi qanaqa chiqyapti aka bunga? Xo'p, oylik to'lovimiz 15 million 800 dan boshlanib 6 million 742 mingda tugaydi. Bu har oylik to'lovi kamayib boradigan sistemada hisoblangan. Endi biz nafaqat bitta bank bilan, balki 5 ta bank bilan ishlaymiz. Kimgadir kamay boradigan to'lov ma'qul keladi, kimgadir bir xil to'lov keladigani ma'qul keladi. Tushunarli. Mijoz talabiga qarab hisob-kitobini yana ham anig'ini chiqarib beramiz. Siz hozir necha yillik deb hisoblab berdingiz shunda? Bu yerda 5 yillik hisoblangan. 5 yillik hisoblangan. Eng uzoq muddatki, eng kam minimal to'lov bilan hisoblangan. Akalarim, hurmatli do'stlarim, ko'rib turganlardek, avtomashinani bosh to'lovini, yillik to'lovini hammasini sizlarga tushuntirdik. Bu hozir bitta bankda aytyapmiz, telefonlarga murojaat qilsanglar, qolgan banklarni ham tushuntirib berishadi do'stlar. Bemalol murojaat qilaverasiz. Aka, naqdga necha daqiqada olib chiqib ketadi kelsa mijozlarimiz, avtokreditga qanchada olib chiqib ketadi? Xo'p, avtokreditga olishadigan bo'lsa, xudo xolasa ertalab soat 10 laga kelishsa, kech paytga 6 7 gacha bir to'la haydab ketishadi. Agar naqd pul bilan kelishsa, shotdan to'g'ri notarisga boramiz, nomligisiga qilib beramiz, mashinani chiqarib yuboramiz. Gap yo'q. Qarang, avtokredit olmoqchi bo'lsa, avtomashina birinchi mijozning nomiga o'tami shunda? Nomida bo'ladi mijozimiz ana.
Pulam mijozning nomida bo'ladi. Mashina ham mijozning nomida bo'ladi. Shunaqa. Toki to'lovdan qutulgunga qadar faqat sotib olmaslik huquqiga ega bo'lmaydigan qilib turib taqiqqa qo'yib turadi. Mashina mijoz nomlarida bo'ladi. Aha. Nima uchun beryapman bu savolni? Sababli do'stlar, ko'p internet tarmoqlarida ko'pchilik mashina narsa muhokamaga sabab bo'lyapti-da, mashina firmaning nomida qolyapti-da, biz pulni to'layapmiz, oxirida muammo bo'lyapti. Bunda do'stlar unaqa bo'lmaydi. Mashina ham sizning nomingizda, puli ham sizning nomingizda jigarlar bo'ladi va avtomashinani kreditni yopgandan keyin taxtdan chiqarib olasiz, shuni o'zi dastatishni. Liboy viloyatidan kelyapsan aka? Bemalol aka, xudo xohlasa. O'zbekiston Respublikasining xohlagan viloyatidan do'stlar tashrif buyurib, avtomashinani olib ketishlar mumkin. Gap so'z yo'q. Aka, keyingisiga o'tamizmi? Xo'p, keyingisi sizning obunachilaringiz uchun maxsus. Aha. Leap Motors S01 dual motor performance. Hop. Bu modelimiz zavod bo'yicha 500 donaga sotilgan. Osiyo bo'yicha 2 dona bor. Shu 2 tadan bittasi mana mana shu O'zbekistonda. Hazlashmay aka. Yo, jigarlar. Voho! Mana sizga hozir kaltini beraman, ichlari bilan obzor qilib beraman. Bitta ko'raylik mashina aka, bitta ko'raylik. Qani, kalt o'zidami? Ochiq mashina. Do'stlarim, aytib o'tilgandek, Osiyoda 2 bo'lsa, bittasi shu yerda ekan jigarlar. Jo'natinglar bu videoni aka, menman degan puli ko'p akaxonlar bo'ladi, olib ketinglar mana sizlarga. Avtomashina o'zi ham zavodskoy tonirovkalari bilan bemalol ko'rayotgan bo'lsangiz, salonlarimiz mana do'stlar. Yih, salonni qaranglar. Qaturan. Boshqa dunyo. Gap yo'q. Gap so'z yo'q. Aka, bu haqida endi ma'lumot berib yuboring. Ot kuchi qancha aka? Xo'p, qarang, bu mashinamiz to'liq zaryadkada 630 km yurib bera oladi. Aha. Alicantara salon, dual motor, 544 ta ot kuchi bor. 3-6 sekundda sizni 100 ga olib chiqadi. 3-6 sekunddan. 3-6 sekund. Diskali Brembo tormozli tizima. Yehe. Xo'p, orqasida to'xtaydigan bo'lsa. Xo'p, bu qanotchasi, bamperi, oldi bamperi va ichki tizimada original karbon tizima. Gap so'z yo'q akalar. Murojaat qilaverasizlar. Ot kuchini qancha dedingiz buni? Ot kuchi 544 ta. 544 ta ot kuchi do'stlar. Ko'ringlar mana sizlarga. 100 ga chiqishini aytdilar. Qancha daqiqada? 6 sekundda 100 ga chiqadi. Endi narxi buni 48000. Aha. $48,000 Toshkent ko'chalarida yagona bo'lib yuraverasiz. Gap so'z yo'q. Narxi do'stlar $48,000. Bu ham nalichida bor, kelsa qancha deb chiqib ketadi aka? Xo'p. Shu 1 soatda naqdga bo'lsa, agar kredit orqali bo'ladigan bo'lsa, 1 kunda olib chiqib ketadilar. Gap yo'q. Kreditga bosh to'lov qancha bunga aka? Xo'p, buni tak boshlang'ich to'lovi $17,755 bilan olib chiqib ketsa bo'ladi. Aha. Xo'p, oylik to'lovi endi 13,663,000 dan boshlanib, xo'p, stabilni bu to'lov ketadi. 13,663,000 dan stabilni to'lov ketadi. Tushunarli. Bu grubiy 5 yil muddatga hisoblangan. Xo'p. Yo'g'i yana boshlang'ich to'lovlari bundan ko'p bo'lsa, yilini kamaytirmoqchi bo'lsalar, qo'ng'iroq qilsa yana batafsil hisoblab beramiz. Gap yo'q. Do'stlarim, O'zbekistonda bitta mashina menib yuraversa, bemalol narxini eshitdinglar do'stlar. Asosiysi mahalladan spravka, undan guvohnoma, nikohnoma, tushuntirish xati, unaqa narsalar kerak yo'q. Bitta pasport evaziga bemalol avtomashinani qisqa muddat ichida do'stlar minib ketaverasiz. Endi bunga imkoniyatim sal qimmatroq qiladi desalar, xuddi birinchi pozitsiyasi ham tayyor. Birinchi pozitsiyasi. Ya'niki arzonrog'i. Arzonroq. Aha. Hamyonbop narxda. Bunisi qanaqa endi aka, narxi? Xo'p, buni tan narxi $27,500. Xo'p. Xo'p, to'liq zaryadkada 525 km yurib bera oladi. Aha. 272 ta ot kuchi bo'ladi. Xo'p. 705 sekundda sizni 100 ga olib chiqadi. 705 sekundda do'stlar 100 ga olib chiqadigan Leap Motor. Bu ham Xitoydan kelgan aka? Xitoydan keladi hammasi aka. Hammasi do'stlar Xitoydan kelgan. Gap so'z yo'q. Diskachalarini ham bitta solishtirib qo'yamiz. Birinchisiga jigarlar ko'rib turibsizlar holatlarini. Gap yo'q. Ana salonlarimiz ham do'stlar. Umuman boshqa dunyo akalar, bu mashinalar haqiqatdan umuman boshqacha. Qanaqa endi aka, buni narxi qancha? Xo'p, bundan narxi 27,500. Aha. Boshlang'ich to'lovni kredit orqali olaman desalar, 10,300 boshlang'ich to'lov bilan chiqib ketadi. 10,300 boshlang'ich to'lov bilan. Hamma xarajat ichiga kiradi. Oylik to'lovingiz 7,668,000 so'mdan bir xil to'lov ketadi 5 yilga. 7,668,000 so'mdan 5 yilga do'stlar bir xil to'lov ketadi. Mana arzon variantini so'raganlarga jigarlar sizlarga arzon varianti yonida eng fulu do'stlar. Endi buni narxini ko'ryapsizlar, yani razinsalarini jigarlar. Bosaverasizlar. Keyingisi aka, Zikr. Zikr 001.
Dostlar, bu mashinani o'sha ko'pchilik taniydi, ko'pchilik haydab yuribdi. Ko'ryapman. Endi bu qanaqa pozitsiyasini hozir akamiz o'zlaridan so'raymiz. Xo'p, bular U pozitsiyasi. Aha. In full komplektatsiyalardan biri hisoblanadi. Xo'p, deyshi elektronik. Knopkani ochsangiz o'zi ochiladi, o'zi yopiladi. Gap yo'q. I pnevmo podveska bo'ladi. Ya'ni pnevmo podveska nima degani? Sedan turgan mashina avtomatikki ko'tarilib hatchback bo'ladi. Aha. Ya'ni tog'lay chiqaman desangiz, mashinani ko'tarib olsangiz bo'ladi yana. Gap so'z yo'q. Shuni hozir tajribada sinab ko'rsak bo'ladimi aka? Bo'ladi aka. Kichik ko'raylik aka. Do'stlar, mana sizlarga imini dalni yo'lga qatnayman deydigan jigarlar uchun ham aytib o'tilgandek, o'zini o'zi yerdan balandiga ko'tariladi-kani. Gap yo'q jigarlar. Bosorasi. Zikr so'raganlarga aka. Mana akalar, ko'ringlar. Gap yo'q. Bemalol murojaat qilinglar, mo'min qaringlar. Bale. Bale, bale. Ko'rib turgan barcha do'stlarimizga, vatandoshlarimizga, do'stlar, nasib qilsa mana shunaqangi mashinadan qaringlar. Qo'lda yopaman desam yopilmaydi ekan. Qo'lda ham yopib qo'ysa bo'lardi ekan. Knopkasini bosmasa. Bunisini qaringlar. Bale. Mana salonlar do'stlar. Gektar bo'lib yotibdi, gektar. Bo'ldi do'stlar, mana ketdi. Gap isbosi bilan bitta ko'ramiz avtomashinani ko'tarilishini. Qani brat? Bismillah. Ko'tarilyapti. Ko'ryapsizmi? Sezilyapti jigarlar? Mana qaranglar. Ko'tarilishdi. Balon bilan azizsan tag'in. Kechirdi, kechdi. Mashina turgan joyda do'stlar, ancha balandlab ketdi. Hale, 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 gitti ya tıcık hale. Paskayla götürmüştü. Bana bu sarı inovasyon, bana sarı teknika hakiki. Ayta götürgen de centra, centra de grup sarı tıcık hale. Hale ya. Onun kolyeler razı insan, balon bulan, kuzuf yani ki krilon. Tehtet pavarot dedi tıcık hale. O kutama onayım koyuyorlar. Anca kutaldık. Qovli hududlarga chiqqanda bemalol ko'tarib olib bosaverasizlar ekan akalar. Bo'ladi ekan, chotki. Ko'tarilmi qo'lni? Ko'tarildi, ko'tarildi. Normal, sezilarli darajada ko'tarildi akalar. Xo'p, aka buni narxi qancha endi? Buni narxi 59 ming dollarga sotildi. Aha. 59 ming dollarga sotilib bo'ldimi o'sha? Sotilib bo'ldi o'sha bu. Egasini kutyapti. Da, xudo xolasa. Gap yo'q. Atak zakaz qilsa, yer qanchani yetkazib berasizlar aka? Xo'p, bir oy ichida qo'llariga yetkazib, olib kelib beramiz shu yerda. Gap yo'q, bir oy ichida bo'lsa, bir oy muddatda ushbu zikrni do'stlar yetkazib beradi. Aka, buni xarakteristikasi qanaqa edi? Necha sekundda 100 ga chiqadi? Xo'p, qancha? 544 ta otkichi bunda ham. Aha. 308 sekundda 100 ga chiqadi. 308 sekundda 100 ga chiqadi. Gap yo'q. Mana do'stlarim, bemalol jigarlar murojaat qilasizlar. Nalichda hozircha mashina edi ekan, u ham sotilib bo'pti akalar. Xudo xolasa bir oy ichida bundan ham yetkazib beramiz. Zakaz bo'yicha to'liq ma'lumotda aytib o'tilgandek, jigarlar nomerlar qoldiramiz. Bemalol klarimizdan so'rasangiz bo'ladi. Gap yo'q. Xo'p, bu do'stlar oxirgi paytda mana aytib o'tilgandek, haligi Jahongir Latipov bor, o'shani mashinasidan L9 do'stlar. O'sha aka haydab yurgan mashinasidan ekan, Taho bilan solishtirgan, agar eslasanglar jigarlar, ana holatlarini. Shey, bu haqda ham bitta ma'lumot berib yuborasizmi? Bo'ldi, bu Lisang L9 gibrid mashina. Aha. Buning ikki xil turdagisi bor, L9 Max va L9 Pro modeli bo'ladi. Aha.
Xo'p, bu L9 Max pozitsiyasi, ya'ni gibrid. 215 km/gacha ham tokni yurib bera oladi. Xo'p. Xo'p, bundan yoqiga benzinni ham yurib bera oladi. Xo'p, to'liq tok va benzin zapravka bilan 1300 km/gacha ham yurib bera oladi. Yehey, bemol haydasir bo'layotgan do'stlar. Gap yo'q, bu ham qulf ekan. Orqa tomonlari anchagina ko'rinar, ko'rimli mashina ekan. Aka, buni narxi qancha endi? Buni narxi 70 ming dollar. 70 ming dollar do'stlar narxi. Nalichida bor. Tayyor, olib chiqib ketishadi. Tayyor do'stlar, bemol olib chiqib ketaverasiz ana. Ko'rishlar mumkin avtomashina. Xo'p, buni xohlasa 3 xil rejimda foydalanishsa bo'ladi. Ya'ni faqat tok ko'zida yuradigan qilishsa bo'ladi va faqat benzin o'zida va xohlasa baravar ishlatsa bo'ladi. Ya'ni shu godasiga qaramay shahar ichida rasxoti 7 ta bo'ladi. Benzinga. Benzinga 7 ta rasxot. Benzinga do'stlar 7 ta rasxot. Ya'ni jentradan birga bir pastitsa ham bo'ladi. Gap yo'q. Dash jentradan ham o'zi ichadigan jentra ko'p ichadi 7 litrdan do'stlar. Savollaringiz ana ko'rib turibsizlar holatlarini. Bu qanaqa endi aka xarakteristikalari? Xo'p, xarakteristika bunda 3 ta motor bo'ladi, benzin qo'shilgan bo'ladi, 4 ta balon tortadi, 449 ta otkichini tashkil qiladi. 449 ta otkich. Va to'kib tugagan holatda ham benzinga mashina avtomatikasiga o'tadi. 80% benzin mashina yurishingizga, 20% generatorga beradi. Generator tok vastanovleniya qilib turib, rasxotingizni 7 tadan oshirmaydi mashina. Tushunarli. 100 ga qanchada chiqadi dedingiz buni? 100 ga bu 596 sekundlarda chiqadi bu. 596 sekundda do'stlar chiqadi. Nech pulga endi bu aka? Kreditga, lizingga nech pul bosh to'lov qancha bo'lish kerak shib? Xo'p. Naqdga 70 ming. Aha. Kreditga 25860 dollar bilan olib chiqib ketsa bo'ladi. Bosh to'lov 25 ming. Do'stlar, oylik to'lovi qanaqa bo'ladi aka uni? Xo'p, oylik to'lovi 24 milliondan boshlanib 10 million 400 mingda tugaydi. Bu har oylik to'lovi kamayib boradigan holatda bo'ladi. 5 yilga do'stlar hisoblayapmiz, shuni ham e'tiborga olmaysizlar deganlar. Aytib o'tilgandek, bu yerda turgan hamma mashinani bitta pasport evaziga kelasizlar, o'zlar hech qanaqa spravka, ish joydan ma'lumotnoma so'ralmaydi. Bemol olib ketaverasizlar do'stlar. Qisqa muddat ichida naqdga do'stlar Adeli muddat sarflanadi, endi kreditga sal-pal cho'zilib qoladi o'rtoqlar. O'sha 3 soat, 4 soat, 5 soatgacha murojaat qilaverasizlar akalarim. Tak, buni oldida-chi aka? Bunimiz BYD Champion. Aha, bu ham ancha trendga chiqib oldi akalar. BYD slovasining yana bitta a'zosi, do'stlar, bu ham anchagina trendga chiqib oldi. Narxi qancha buni? Narxi 33 ming dollar. 33 ming dollar. Aha. Xo'p, to'liq zaryadkada 605 km yurib bera oladi. Qancha yurib bera oladi? 605 km. 605 km do'stlar yurib. Oldi balon tortadi va 218 soat kuchini tashkil etadi. 218 soat kuchini tashkil etadi. Kanalimizda bugun buni do'stlar ko'p ko'rgansizlar, o'zlar bilasizlar, Tashkent Motors'da. Savollarimizni ham ko'ringlar, holatlarini. Aytib o'tilgandek, ana ko'ringlar. Buni ham akalar yo'lini qilib, avtokreditga yoki naqdga olsanglar bo'ladi. 12 viloyatdan bemol tashrif buyursanglar bo'ladi jigarlar. Ko'ringlar. Gap yo'q. Aka, buni endi ko'pchilik biladi. Uyda 220 voltda 8 soatda to'ladi-ya? Shunaqa. Maxsus stansiyalarda qanchaga to'lardi, necha pulda? Xo'p, 1 soatda to'ldirib beradi. 1 soat o'rtasida to'ldirib beradi. 1 soat, 1.5 soat o'rtasida do'stlar to'ldirib beradi. Bosh to'lov qancha bilan? Yo'q, yo'q, ko'ringlar, bemalol. Xo'p, boshlang'ich to'lov bunda Cherez bank orqali olamiz deysa 12820 dollar bilan olib chiqib ketsa bo'ladi. Aha. Halol nasiya savdo asosida olaman deysa 8900 bilan olib chiqib ketsa bo'ladi. 8900 bilan qarang, olib chiqib ketsa, dalshi shartlari qanaqa bo'ladi uni? Xo'p, mashina bizning nomimizda bo'ladi. Aha. Ya'ni davernis bilan yuradilar. Agar bizani firmada yopilib ketsa-chi deydigan o'y xayol bo'ladigan bo'lsa, siz bilan mana o'rtamda leasing dogovorimizni notarius orqali ham tasdiqlattiramiz. Tushunarli. Bunda muammosi yo'q. U muammo bo'lmaydi. Yo'q. Gap yo'q. Do'stlar, telefon qilasizlar. Bu ham nalichida bor aka? Tayyor aka. Nalichida bor do'stlar. Naqd pullar bo'lsa kelib olib ketaverasizlar va boshlang'ich to'lov bilan uni ham chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Murojaat qilinglar jigarlar. Gap yo'q. Endi aka, mashinalarni qimmatidan ko'rsatdik. Xalq uchun arzonroq mashina bormi deganlarga qanaqa mashinalaringiz bor aka? Mana hozir uzr gapingizni bo'ldim. Buni hammamiz ko'rgan, bilgan deb biladigan mashinamiz, lekin bitta kichkina detali bor, hech kim ahamiyat bermaydigan. Ya'ni diskasi. Zavod tomonidan radnoy diski. Ko'rib turganingizdek, ventilyator qilib yasalgan diska. Bu nimaga? Tormoz bosganingiz sari barabaningiz qizib ketganda, baloningiz aylangan sari barabani sovutib yuraveradi. Tushunarli, tushunarli. Bermaydigan detallari ko'p mashina. Boshqa mashinalarda yo'q detal demoqchisiz-da? Bunda ham shunaqa ekan? Bunda ham shunaqa, ventilyator asosida qilib turgan sizda, ya'ni
Bu degani ko'pchilik servis ustalarimiz aytadi, yurib kelgandan keyin balonga qarshi urmang. Aha. A, bo'ladi urasiz. Chunki sovut yuraveradi. Mana. Akalarim bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqib, olib ketaverasizlar. Aytib o'tilgandek, shu salonda turgan barcha mashinalarimiz bitta pasport evaziga do'stlar beriladi, telefon qilar yoki naqd pulga ham gaplashamiz. Xo'p. Yana qanaqa mashinalar bor aka? Men yana bitta erkatoy mashinamiz bor. Aha. Arzonchiroq, hamyonbopi. Xo'p. Ya'ni BYD E2. BYD E2. Luxury pozitsiyasi. Bu do'stlar luxury pozitsiyasi. Aha. Mana akalar. Bitta ko'ringlar old tomonlardan ham ko'rinishlari holati. Qanaqa endi buni aka? Narx qancha? Xo'p, tan narxi $19,500. $19,500. To'ppa-to'g'ri to'liq zaryadkada 405 km yurib bera oladi. 405 km do'stlar to'liq zaryadkada yurib bera oladi. Gap yo'q. Naqd pulga 19500 deyapsiz? 19500 naqd pulga olib chiqib ketsiz. Do'stlar, mana sizlarga Gentra'ni puliga sal qo'shasizlar, akalar, elektromobil. Gentra ham hozir 17000 bo'lib yotibdi, ustiga 2500 qo'shasizlar, do'stlar. Mana sizlarga haqiqiy texnologiya. Bu ham aytib o'tilgandek, Zavodskoy o'zining disklari bilan, aytib o'tilgandek, ventilyatorlari bor, do'stlar. Avtomashina orqa tomonlari ham ukam deganlarga mana ko'rishlar mumkin avtomashinani. Qanaqa aka buni? Ot kuchi 100 ga necha sekundda chiqadi? Xo'p, buni kilovatt tezligi 43 kilovatt batareyani quvvatiga ega. Aha. Oldi balon tortadi. Aha. Ya'ni 100 ga shu 8.5-9 sekund orasida chiqadi 100 ga. Gap yo'q. Tushunarli do'stlar, bemalol murojaat qilaverasiz. Qanaqa bosh to'lov qancha bilan aka? Xo'p, bosh to'lov $7,390 bilan olib chiqib ketsalar bo'ladi. $7,390 bilan BYD E2 do'stlar, bosh to'lov bilan va 6,068,000 so'mdan 5 yilga chiqadi. 6,068,000 so'mdan do'stlar 5 yilga chiqadi. Bemalol akalar murojaat qilaverasizlar. Gap so'z yo'q, jigarlar. Bo'laveradi aka, buni ham o'sha qisqa muddat ichida olib chiqsa bo'laveradi. Shunaqa aka, bizada hamma ishlarimiz kafolatlangan. Balki mashinamiz kimlandandir arzon va kimlandandir qimmat bo'lishi mumkin. Biza ko'pincha songa emas, sifatga e'tibor beramiz. Gap yo'q. Tushunarli aka. Aka shu o'rinda bir ichkari kiringlarmi, shovqin ekan. Bir ikkita savollarim bor obunachilar tomonidan. Xo'p, bo'ladi. Agarda Mahmudjon DMC ga o'zim minib yurgan GM avtomashinasini olib borsam, trade-in xizmat qilib tanlagan elektromobilimni minib kelsam bo'ladimi deganlarga nima deymiz aka? Xo'p, Xudo xolisa harakat qilib beramiz. Endi hozirgi kunda trade-in xizmatimiz 100% mavjud emas. Aha. Endi Xudo xolisa siz orqali kelgan mijozlarimiz uchun harakat qilib beramiz shu narsani. Gap yo'q do'stlar. Faqat sizni mijozlaringiz uchun. Gap yo'q. Yana bitta narsa aka, agarda nomimda kredit bo'lsa, yana DMC dan olsam bo'ladimi desa, unga nima deysiz? Xo'p, endi leasing asosida qilib olinsa bo'ladi. Ya'ni o'shanda to'lov jarayoniga qaraymiz. Agar namunali to'lov qilingan bo'lsa chiqarib beramiz. Gap yo'q. Do'stlarim, bemalol murojaat qilasizlar. Meningcha ma'lumotlar to'liq bo'ldi. Xudo xolasa akamiz o'zlari aytibdi, Mahmudjon kanalidan murojaat qilsanglar, bonuslarini chotki qilib qilib beraman deyapti. Asosiysi akalar, manzili aniq. Hamma yo'q dokumentlarni, mashinada minib chiqib ketasizlar do'stlar. Puli borlarga nalichida kelib qisqa muddat ichida olib chiqib ketasizlar. Agarda pulim kam, oyligim manaqa bemalol to'lashga qurbim yetadi desa do'stlar, avtokredit va lizingga olib ketaverasiz. Avtokreditni olganda ham birinchi avtomashina do'stlar nominallarga o'tadi, pul chiqadi do'stlar, bankdagi pul ham o'zingizga bo'ladi va ko'rib turgan tog'choqlar ham o'zlari nominallarda bo'ladi. Hech qanaqa xavotirga o'rin yo'q, bemalol murojaat qilasizlar. Akamiz aytib o'tyapti, nechta asosiy aka olib ketyapti deyapti. O'tgan yili qancha sotgani ham barchasini aytyapti. Aka, xudo xolasa obunachilar telefon qilsa chotki qilib, xudo xolasa narxlaridan skidka qilib berasiz bizning kanalga, xudo xolasa. Inshaalloh, xudo xolasa GM ga ham qilib beramiz. Bu hozir ko'rib turganingiz. Xudo xolasa endi hozir kunda Xitoy adenni yengil kutadi, hozir kunda uladamdi. Xudo xolasa o'sha damdan chiqib olib o'sha yo'l ochilgandan keyin bu juda katta partiya kelyapti, xudo xolasa. Imini sizni muxlislaringiz, ya'ni obunachilaringiz uchun juda katta yana kontentlar bor hali oldinda. Gap yo'q, do'stlar, bizni qo'llab-quvvatlanglar. Aka, sizga ham katta rahmat. Salomat bo'ling. Vaqt ajratganingiz uchun. Xo'p, bo'ladi. Mahmudjon kanalini obunachilariga alohida skidkalari bor, do'stlar. Bu boshlanishi, xudo xolasa, yangiliklar biz bilan oldinda kutmoqda. Bemalol kelinglar, DMC ga tashrif buyuringlar. Aka, lokatsiyani tushuntirib qo'ying video oxirida. Xo'p, lokatsiyamiz Toshkent shahar, Nurafshon yo'l, orientir olish uchun Ko'kcha masjid. Aha. Ko'kcha masjid Nurafshon perekrostkasi. Xo'p. Bu burchagimizda Didor choyxona bor. Shuna Didor choyxonadan 100 metr chapga yurib kelishsa, shunda bizani ko'rishadi, o'ng qo'lda. Gap yo'q.
Bemo murojaat qilasizlar do'stlar. Menimcha videomiz foydali bo'ldi. Like bosib qo'yishingizdan chiqmasin, kanalga obuna bo'linglar. O'zlaringiz yaxshi qilinglar. Aka rahmat sizga. Salom aytaman.